Eklamsiyada shoshilinch yordam. Agar ayolda eklamsiya holati kuzatilsa, zudlik bilan tibbiyot xodimlarini yordamga chaqiring. Tezda nafas olishi va hushini baholang, jarohatlantirishdan saqlang, ammo kuch bilan ushlamang. So'ngra nafas yo'llari o'tkazuvchanligini tekshiring. Arterial qon bosimi va pulsini o'lchang. Ayolni chap yon boshiga yotqizing va veni ichiga infuzion terapiyani boshlang. 1 daqiqada 4 litr tezlikda kislorod bering. Ayolni nazoratsiz qoldirmang. Veni ichiga va mushak orasiga magneziy sulfat eritmasini yuborishni boshlang. Magneziy sulfat eritmasini yuklama dozasi 5 daqiqa davomida veni ichiga 15 ml 25% li magneziy sulfat eritmasini yuboring. Bunda 3 dona 10 ml lik shpris olamiz. Har bir shprisga 25% li 5 ml magneziy sulfat eritmasini va 5 ml fiziologik eritma qo'shib tortamiz. Tayyorlangan eritma sekinlik bilan vena ichiga yuboriladi. Keyin 25% li magniy sulfat eritmasini har bir dumbaga 20 ml'dan novokain yostiqchasiga yuboring. Agar talvasa takrorlansa, 15 daqiqadan so'ng 8 ml magniy sulfat eritmasini 5 daqiqa davomida vena ichiga yuboring. Magniy sulfatni ushlab turuvchi dozasi har 4 soatda 20 ml 25% magniy sulfat eritmasi mushak orasiga yuboriladi. Magniy sulfat eritmasini yuborishni tug'ruqdan so'ng yoki oxirgi talvasadan so'ng 24 soat davomida davom ettiriladi.